hamma mast qilgan narsa harom olloh azijallani zimmasida ahdki ya'ni olloh o'ziga o'zi ahd qilgan xamir o'sha mast qiluvchi ichimlikni ichganlarni tiynatul xobaldan sug'oraman degan tiynatul xobal degani aqlni ozdiruvchi balchiq degani tiynatul xobal so'zma so'z ma'nosi endi nimaga u tinatul xoboldi bunaqa nom bilan nomlanyapti nimaga jahannamda u narsani iciiiadi nima u u shunaqa narsa ekanki jahannam ahlini tomiri yoki jahannam ahlidan siqib olingan narsalar deyilgan yering qon zinokorlar avratlaridan oqqan chiqindilar bu ichgan odamni jinni qilib tashlaydi u endi qarang jazo amali jinsidan bo'lar ekanda a bu dunyoda shunaqangi aqlni oladigan odamni jinni qiladigan narsani ichdiyu aroqni ana shu uchun ana shu jazo ularga berilyapti endi narigi dunyoda ham jahannam ahlini achigan suvlarini yiring qonini ana shunaqa narsani ichiryapti ulargaa yana imom ahmad musnadda keltiriladi abu uzar roziyallohu anhudan rasululloh solallohu alayhi vasallam aytganlar men sizlar ko'rmaydigan narsalarni ko'raman sizlar eshitmaydigan narsalarni eshitaman samo ingraydi deganlar va ingrashligi haq ham unga g'ichirlaydi degan g'ijch g'ich atto degani aslida eshik g'ichillaydiyu ana shunga o'xshab osmon ham g'irchillaydi deganlar u yuk og'irligidanda chunki osmonda to'rt barmoq miqdoricha joy yo'qki illoh hammasini o'sha yerda bitta farishta turadi deganlar sajdada shuncha ollohni maxluqi bor qarang mana lashkari agar sizlar men bilgan narsalarni bilganlaringda edi oz kulardiglar va ko'p yig'lar dinglar deganlar va to'shaklarda de. ayollar bilan lazzatlanmay qo'yardinglar haromni qo'ying halol bilan ham hatto agar men bilgan narsani bilganlaringni debdilar va tepaliklarga chiqib ketardinglar ya'ni darvish bo'lib tog'u toshga chiqib ketar dedinglar ollohga yolorib azuaga chiqib ketar dinglar deganlar buni inson yo'qe unchalik bo'lmasa kerak deb o'ylaydi bitta misol mana bugungi kunda vobo keldi qarang virus tarqayapti o'sha bobo tarqagan joyga qarasangiz rostdan odamlar u er xotin to'shak degan narsalarni yig'ishtirib qo'ydi kasallikdan qo'rqib umuman u maishat bog'rog'iga borib aylanib yurish degan narsalarni u de yig'ishtirib qo'ydi u endi oddiy de bitta kichkina balochaga shuncha bo'lar ekan mana agar haqiqatdan ham oxiratda qanaqa balolar borligini odam bunday ko'zi bilan ko'rsa hech narsa tatimay qo'yadi odamga abuza aytgan ekanlar allohga qasamki men istadim shu kesib ketilmaydigan daraxt bo'lsam dedim deganlar shundan keyin ya'ni yo'q bo'lib ketardim deganda de, chopilib titilib yo'q bo'lib ketardim kuyib yonib shu kesib ketilmaydigan daraxt bo'lsamidim ya'ni bir jonsiz mahluq bo'lsamidim deb qoldim degan